42 gün davomida asosan jarima zarbalari ishlangan edi. Hektor Kuper qanchalik maromiga yetkizgan mana shu ishni hozir futbolchilar amalga oshirishlari kerak. Xo'p. O'zi tepadi Odilni. Gol! Gol! Qadrli futbolchi bozlari! Odil Ahmedov Osiyo chempionatida navbatdagi Osiyo chempionatida dastlabki golni uryapti. Qatar terma jamoasi esingizda bora. Ummon terma jamoasi darvozasiga hujumlar uyushtirdik va haqli ravishda ummonlik futbolchilar darvozabon to'pni darvozasida olib chiqyapti. 1-0. Yaxshi. Ket Eldor. Senga ishonamiz. Gol! Eldor Shomurodov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Boya aytdim, aynan mana shu yigit hal qiladi deb. Mana shunday kirib borsa bo'ladi. Bu ummonlik himoyasi biznikidan battar. Nega o'ylamaysizlar yigitlar? Tushunmayapman. İkkita futbolchi hal qildi hozir. İkkita futbolchi xotirjam. Mana e'tibor bering. Qo'yganliklarini ko'rdik. Doston juda yaxshi o'tib ketishi mumkin. Zo'r! Va gol! Stop ochildi! Qadrli futbolchi qibozlari Eldor Shomurodov bitta o'ziga qo'yganlik himoyachilarini dog'da qoldirib xotirjamlik bilan yaqin burchakni nishonga olyapti. Bu Eldorning parvozi to'xtamasin. Sharjaga ketamiz shekilli. Eldor rahmat. Hakamimiz Murat Rizayevning tabiri bilan aytganda otangga qarab bormoqda. Hamdamov ham to'pni kutyapti. Shomurodov Hamdamov deb darvoza bo'sh. Gol! Gol hisob ochildi. Javohir Siddiqov. O'zbekiston terma jamoasining javohiri. Yo'q, oyog'ingni. Ehtiyot qil Javohir. Qo'qon 1912 jamoasi a'zosi qayerdan paydo bo'ldi hozir bu yerda. Jamoasini qo'llab-quvvatlashmoqda. Shukurov to'pni yetkazib berdi. Shomurodov gol! Gol! Qadrli do'stlar, Eldor Shomurodov uchrashuvda ikkinchi to'pni kiritmoqda. Yashavor Eldor, otangga rahmat. Otangga rahmat. Eldor barakalla qanday vaziyatdan foydalanyapti? Mana shu hisob menga ham yoqyapti. O'zbekiston Turkmaniston terma jamoalari o'rtasidagi panel tomonidan Zateyev to'p jarima donchasi ichida. Deb zarba gol! Gol! Jaloliddin Masharipov 0-3. Jaloliddin Vancouverda avlodidan Jaloliddin Masharipovga gol urish nasib qilmoqda. Masharipov to'pni yetkazib bermoqda Eldor ut. Eldor oxirigacha yana bitta aldab o't darvoza bo'sh. Gol! 4-0. Eldor Shomurodov. Men Eldordan uzr so'rayman. Almoaz Aliga yetib olasan Eldor. Men uzr so'rayman sendan. Almoaz Aliga yetib olasan. Hali birinchi golingda baribir yeta olmaysan degan edim. Yetib olasan, xudo xolisi. 0-4. Bu safar Masharipov Jaloliddin oxir zarbasi aniq chiqdi. Va hakam uchrashuvga yakun yasab bermoqda. Ammar Al-Junaybi Hektor Kuperning g'alabasini, O'zbekiston milliy terma jamoasining g'alabasini mana shu